Abdulla Qahhor. Yillar. Hikoya. O'tdi umrim, voh darig'. Qadimgi qo'shiq. Hoji Mirsiroj avtobusda joy talashib, bolalik bir xotin bilan aytishib qoldi. Bir o'quvchi bola ham kelayotgan ekan, shu oraga tushdi-yu, yomon bo'ldi. Bu qoqvosh, shu ishingiz noto'g'ri, deyish bilan-ku hojining qorniga qoziq qoqqandek bo'lgan edi. Yana xo'mraymang, degani nimasi? Hoji birpas zaharini yutib turdi-da, bola avtobusdan tushib ketayotganida sekin qo'lini uzatib qulog'ini ushladi va uch buklab turib qattiq qisdi, jonining boricha qisdi. Bola quloqdan ayrildim deb o'ylagan bo'lsa kerak, qo'rqib darrov ushlab ko'rdi. Yo'q, quloq joyida. U avtobusdan tushib, lovullab turgan qulog'ini ushlaganicha hojiga qaradi va bisotidagi eng og'ir, eng dahshatli haqoratni ishlatdi. Ya'ni tarbiyasiz dedi. Hoji huzur qilib o'ch olganidan, bolaning so'kkani, boshqa so'z topolmaganidan xursand bo'lib orqasiga suyandi va atrofiga nazar tashladi. Qarasa, hamma, ayniqsa haydovchining orqasida kitob ko'rib o'tirgan kishi o'zini kulgudan zo'rg'a tiyib turganga o'xshaydi. Haromi, meni toza rasvo qilganga o'xshaydi, dedi o'zicha. Bu hozir kulib yuboradi, hozir kulmasa, keyin uyiga borib kuladi, bola-chaqasi bilan kuladi. Nega men u itvachchaning qulog'ini shartta uzib qo'liga bermadim? Hoji Mirsiroj shoshib avtobusdan tushdi. Bolaning ketidan ketdi. Bola hamon qulog'ini ushlab borar edi. Bir orqasiga qarab hojini ko'rdi-yu, jadallab muyulishdagi kattakon 2 qavatli binoga kirib ketdi. Hoji uni bu yerga qochib kirdi degan o'yda eshikning oldida uzoq poylab o'tirdi. Quyosh botdi hamki, bola chiqmadi. Hoji asta eshikni ochib kirdi. Bolani pastdan topolmay, oyog'ining uchida yurib 2-chi qavatga chiqayotgan edi, kimdir zinaning ustidagi chirog'ini yoqib yubordi. Hoji bir cho'chib tushdi va yuqoriga qaradi. Yuqorida o'ziga ma'lum Orziqul turar edi. Hoji uni qayerdadir qorovullik qiladi deb eshitgan, lekin qayerda ekanini bilmas edi. Ha, Orziqul, dedi. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Shu yerdamisiz? Ha, biz shu yerda, dedi Orziqul, to'nining yengini kiyib. O'g'limizga shu yerdan joy tekkan. Siz nima qilib yuribsiz? Hoji gangib qoldi. U Orziqulning o'g'li yaxshi yigit chiqdi. Hozir bitta o'zi 32 ta mashinaga qarar emish, deb eshitgan. Lekin uning shunday joyda turishini xayoliga ham keltirmagan edi. Shunaqami? Dedi hoji, boshqa so'z topolmay. Bu joy o'g'lingizga tekkan ekan-da, men o'zingizga tekkan deb eshitgan edim. Buyursin. Shunday o'tib ketayotgan edim, esimga tushib qoldingiz. Bir kiray dedim. Orziqul uyda bo'lsa, qulluq bo'lsin deb chiqay. Ha, juda soz bo'pti-da, hojim. Ko'p yaxshi qilibsiz. Qani kirsinlar. Yo'q, yo'q, kovushni ichkariga yechadilar. Zap kelibsiz-da. O'zim ham sizni bir aytib kelaman, bir pas gaplashib o'tiramiz deb yurgan edim. Orziqul bu gapni mehmonning ko'ngli uchun aytgandi. Rostdan ham Hoji Mirsirojning bir kelishiga orzumand edi. Lekin rostini aytganda hojini uyga taklif qilishdan murodi bir pas gaplashib o'tirish emas, unga o'z turmushini ko'rsatish edi. U uy-joyini, maishatini ko'rsatish bilan maqtanmoqchi emas, chunki qo'lga kirgizgan narsasi o'z qadr-qimmatidan yuqori bo'lgan odam maqtanadi. U faqat haqiqatni aytmoqchi, hokisor odamlarning mehnatlari natijasida turmushlari qanday o'zgarganligini ko'rsatmoqchi xolos. Orziqul bu haqiqatni ko'rsatish bilan ta'na qilmoqchi ham emas, chunki ta'na qilish qattiq o'pkalash degan so'z. Hojidan nima deb o'pkalaydi? Shuncha yil sening zavodingda ishlab qornim ham to'ymadi, ochdan ham o'lmadim. Sen meni ot qatori ko'rar eding. Toypaxtalar ostida qilib qovurg'am singanda kasalimni mahalla boqqan, deb o'pkalaydimi? Hoji shunday qilmasligi kerak emishmi? Zavod egasi-ya, lekin hoji o'sha vaqtda shunday qilmasam bo'lar ekan, deb hozir aytishi mumkin va aytadi ham. Chunki shu gap bilan birovning ko'nglini yumshatib, bir piyola choyini ichadi. Orziqul hojini koridorning oxiridagi eshikka, o'zining bo'lmasiga boshladi. Bu bo'lmada hamma narsa hojining ko'ziga qalbaki ko'rindi shekilli. Butun jihozlarni alohida-alohida ko'zdan kechirdi. Hatto devorlarni chertib ko'rdi. Orziqulning kelini Tojixon kirdi. U mehmon bilan ko'rishib, narigi uyga taklif qildi. Orziqul hojini oshxonaga boshlab chiqdi. Oshxonada Murod xarita ko'rib o'tirar edi. "Keldingmi, o'g'lim?" dedi Orziqul. "Mana, hoji bobong ham keldilar." Murod darrov turib hoji bilan so'rashdi va nazokat bilan unga joy ko'rsatdi. "Keling, hoji bobo, ko'rinmaysiz, kelmaysiz." "Barakallo, o'g'lim, barakallo", dedi hoji kursiga ehtiyotkorlik bilan o'tirayotib. "Umringiz uzoq bo'lsin. Ko'pdan-ko'p xursand bo'ldim. O'g'il degan shundoq bo'lsin, otasini rozi qilsin. Ko'p xursand bo'ldim. Xo'p, bu gilam, bu gilamni necha pulga oldingiz? Esimda yo'q, ancha bo'ldi olganimizga. O'tgan hafta bozorda bir gilam chiqdi. Gilammisan, gilam edi-da. 1300 ga savdo qilib Qodiralining o'g'liga olib berdim. Gilam tanigan odam 2000 ga indamasdan oladi. Shunaqa narsalar kerak bo'lsa, menga aytib qo'ying. Xo'sh, yashang o'g'lim, kam bo'lmang. Endi Orziqul, oyog'ingizni uzatib, bahuzur yota bersangiz ham bo'lar ekan. Biz burun zamonda shuncha davlat bilan ham bu xildagi orzu-havas ko'rgan emasmiz. Endi ishlamassiz-a, Orziqul? Nega ishlamas ekanman? 44-maktabda qorovullik qilaman. Men ishlamasdan turolmayman. O'rganmaganman. Ana shu chakki-da, Orziqul, ana shu chakki. Noshukurchilik. Noshukurchilik bo'lsa ham o'rganmaganman. Murod kuldi. Ko'rdingizmi, o'rganmaganlar. Bu kishini ishlash huquqidan mahrum qilishga haddim sig'maydi. Tojixon ovqat keltirib qo'ydi. Ovqat vaqtida hoji hech kimga so'z navbati bermay, burungi zamonni yomonlab ketdi. Ma'lum bo'lishicha, burun zamonda zavod egasi bo'lishiga qaramay, u ham jabr ko'rgan ekan. Tuman hokimi akangizni mingboshi qilaman, deb 3027 so'm pulini yeb, saylovda degrizlik Islomiddin degan jallobni saylagan ekan. Tojixon piq etib kulib yubordi va Murodga qaradi. "U qanaqa saylov?" dedi. "Men qayoqdan bilay, dada, u qanaqa saylov?" Orziqul anchadan keyin javob berdi. "Mingboshi saylov deb eshitar edim-ku, hech ko'rgan emasman. Qanaqa saylov bo'lar edi? Mana, hojim aytdilar-ku. Obbo, xotin taloqi, shunaqa qilgan deng, hojim." Tojixonning kulishi, Orziqulning so'zidagi kalaka ohangi hojiga yoqmadi. U kichkina pichoqchasi bilan suyak tozalar ekan, so'zni boshqa, bularga xush keladigan mavzuga burish niyatida birdan so'radi. "O'g'lim", dedi, "staxanovchilik deysizlar, buning hikmati nimada? Juda ko'p narsalarni aqlim ola bermas edi. Endi sekin-sekin fahmlayapman. Lekin shu staxanovchilik hech aqlimga sig'maydigan ish bo'lib chiqdi. Burungi zamonda bitta odam, mening bilishimcha, juda nari borsa 3,5 pud paxta terar edi. Hozir 25 pudga yetkazib terar emish. Mana, siz bitta o'zingiz 32 ta mashinaga qarar emishsiz." Murod miyig'ida kulib Tojixonga qaradi. "Tojixon, siz ayting, nima uchun hozirgi odamlar hoji boboning aqllariga sig'maydigan ishlarni qilishadi? Ayting, siz ham staxanovchi-ku?" Tojixon javobga lab ochganida eshik taqilladi-yu, turib ketdi. Javobni Murodjon o'zi berdi. "Staxanovchilikning hikmati shundaki, hoji bobo, o'zimizda bir maqol bor-ku, birovning ishiga saratonda qo'l sovqotadi. Staxanovchilikning hikmati hammadan burun shunaqa. Men boshqaradigan 32 ta mashina ham, bu mashinalar bilan qilinadigan ish ham birovniki emas. Bu bir. Eshikni taqillatgan O'lmas ekan. Yo'lakda onasiga nima to'g'ridadir quvona-quvona so'zlayotgan tovushi eshitildi. U shu quvonchini otasiga ham aytish uchun bo'lsa kerak, shoshilib kirgan edi, ne ko'z bilan ko'rmasin, hali avtobusda tarbiyasizlik qilgan kishi o'tiribdi. O'lmas ixtiyorsiz qulog'ini ushlab sekin yotoq tomon burilgan edi, Murod to'xtatdi. "Xo'sh, o'rtoq komandir, qanaqa kino ko'rdingiz?" Bolani tanib hojining esi chiqib ketdi. "Obbo, haromi", dedi ichida. "Hozir arz qiladi. Agar arz qilsa, cho'ntagimga qo'l soldi deyman." "O'rtoq komandir, tankist bo'lar emishlar", dedi Tojixon kulib. "Uchuvchi bo'lishdan aynibdilar. O'lmas, mehmon bilan so'rashmaysanmi?" O'lmas so'rashgani qo'l uzatdi. Hoji uning qo'lini olar ekan, o'rnidan turdi. "Endi men ketay, bemahalga qolmay", dedi. U bolaning shikoyat qilishidan va buning natijasida o'ng'aysiz ahvolga qolishidan qo'rqmasa ham bo'lar edi. Chunki O'lmas hech shikoyat qilib o'rgangan bola emas. Orziqul uni pastgacha kuzatib xayrlashdi. Hoji ko'chaning u yuziga o'tib, bitta-bitta qadam tashlab borar ekan, o'ylar edi: "Mashina ham, bu mashinalar bilan qilinadigan ish ham o'zingniki, tankist! Tank ham o'zingniki!" Yillar, yillar o'tdi. O'tgan bu yillar dunyoni ostin-ustun qildi.